Tumanimizda fuqarolar murojaatlarini o'rganish va ularni qiynayotgan muammolarga yechim topish bilan birga aholi yashash sharoitlarini yaxshilash borasida rejali ishlar amalga oshirilmoqda. Joylarda sayyor qabullar tashkil qilinib, fuqarolar tomonidan kelib tushgan murojaat va takliflar ijrosi qonuniy tartibda ta'minlanyapti. Bu gal xalq qabulxonasida tuman hokimi, sektor rahbarlari va xalq qabulxonasi mudiri ishtirokida fuqarolar uchun navbatdagi qabulni o'tkazdi. Qabul davomida turli mahallalardan tashrif buyurgan fuqarolar tomonidan gaz, uy-joy, soliq, tibbiy hamda moddiy yordam kabi 30ga yaqin masalalarda murojaatlar kelib tushdi. Uyim tikka qilib bersangizlar, bitta ko'zingizda, ikkinchi ko'zingizda o'tdi, hozir surishni qarasa nega o'tib ketadi? Shu 8 milliondan ketadi dedi. Shartnomasi buzilgan bo'lsa, masalangiz ijobiy yechiladi. Shifr bo'yicha kuchli yordam bersangizlar. Shuningdek, tadbirkorlik qilish maqsadida yer berilishini istagan, ishga kirishda ko'mak so'ragan va oilaviy masalalar bo'yicha murojaat qilganlar ham bo'ldi. Aksariyat murojaatlarning ijrosi shu yerning o'zida ta'minlandi. Shu bilan birga noqonuniy talablar aks etgan ayrim murojaatlar mas'ullar tomonidan rad etildi. Bir qator masalalar tegishli tartibda ro'yxatga olinib, ijrosini ta'minlash maqsadida mas'ullarga yo'naltirildi. Qabulga tashrif buyurayotgan har bir fuqaro qalbida muammosiga yechim topishga umid bor. Zero aholi murojaatlarini o'rganish, muammolarga yechim topish har bir rahbarning birlamchi vazifasiga aylanib ulgurgan.